Nima gap, jura? Hech gap yo'q. Nimaga? Prosta gap yo'q. Kimga gap yo'q? Menga ham. O'zimga. Senga ham gap yo'q, lekin turishing yashiq. Zo'r qilsam. Mo'ylovli tipam. Chiroyli mo'ylovchalik qilsam. Mosbet xalqaro bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi, yuqori darajadagi koeffitsentlar. Eng asosiysi pulingizni o'zbek valyutalarda yechib oling. Hoziroq kommentariyaga o'ting va registratsiya paytida promokod o'rniga bizning promokodni yozing va 3 million so'm bonusga ega bo'ling. O'zbekiston tindir, O'zbekistondan ekilgan narsani u yerda uzib oladi, naraqa borib ekadi. Hech tushunmayman bor. Narada ekishyapti mana. Boshliq bo'lsa kerak-da. Masalan, ketdi, ekilgan narsani oladi ozgina. Nima? Ammalat des, otangga rahmat. Nammalat des otangga rahmat. Zo'r. Ol. Qo'yalar endi mashin ekar. Eklaring endi. Ish ko'paytirib. Charchamas ekanda bu ekilgan narsani uzib urib. Ko'rmayapti hech kim, davay davay bos birachiga. Buning balanku, ey, buning balanku. Kimdir kelib qoldimi deyman, qoch. Ana adna Daniel kas qult lu balash, ana mish bashrab. Talabta asir, ana mish bashrab. Ma tlash asir, ana kada bashrab. Shayf asafir, w dmaghi bta'mel bash. بتعمل بام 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 بلاسم پایشان ما کنی دینگه خفته لابی چه ده این یا خیلی گن کن یه چونکه نه ایگه نه دارچون نه نه دارچون نه بگن پایشان بقرالم یک پرست خاطن الداد ده ده نه ایگه که چه پایشان بده Amalga oshmasligim bilasizlarmi? Nima uchunligi?